G'arb davlatlari Ukrainaga qurol yetkazib berish bilan birga ulardan foydalanishga cheklovlar qo'ymasligi kerak. NATO bosh kotibi Mark Rutte. Vladimir Putin Rossiyaning yangi yadroviy doktrinasini tasdiqladi. Rossiya Federatsiyasining yangilangan yadroviy doktrinasidagi asosiy jihatlar. Rossiya yoki uning ittifoqchilari suverenitet va hududiy yaxlitlikka tahdid soluvchi tajovuzga javoban yadroviy quroldan foydalanishi mumkin. Yadroviy davlat ishtirokida yoki ko'magida yadroviy qurolga ega bo'lmagan davlat tomonidan Rossiyaga qarshi tajovuz birgalikda qilingan hujum sifatida ko'riladi. Potensial dushman havo hujumiga qarshi mudofaa tizimlari, o'rta va qisqa masofali raketalar, shuningdek, noyadroviy qurollar va hujum dronlari bilan Rossiyaga xavf solinganda yadroviy to'xtatuvchi vosita qo'llaniladi. Potensial raqib tomonidan Rossiya chegaralari yaqinida keng ko'lamli harbiy mashg'ulotlarni rejalashtirish va o'tkazish tahdid sifatida ko'riladi. Harbiy infratuzilmani Rossiya chegaralariga yaqinlashtiradigan mavjud harbiy koalitsiyalarni yaratish yoki kengaytirish yadroviy kuchlarni qo'llashga sabab bo'luvchi tahdid sifatida qaraladi. Rossiya yadro qurolidan foydalanish imkoniyatini favqulodda va majburiy chora sifatida ko'radi.